Assalomu alaykum, bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Qishloq sharoitida, ya'ni uyda buzoqchilarni qanday qilib boqsa yaxshi o'zgaradi, yaxshi katta bo'ladi deganlar uchun qisqacha bir shemga qilamiz. Bitta dehqon akamiz uyiga kelib qoldik. Buzoqchilardan olishgan ekan 4,5 million, 5 million har xil variant olgan, 4 ta mana novosi, 3 ta shved, bittasi oladan ekan. Faqat mana teritib beriladi. Somonga kepaysak bo'lar bo'ldi. Mana. Siz kepaymasan somonmi? Ertalab kech qilmaysizlar. Bo'ldi, ha? Ikki mahalmi? Ha. Ikki mahal beriladi akalar. Mana. Yemini ko'rsatib qo'yay. Drablikada chiqarilgan, bular ham drablik olgan ekan ukalarimiz ham. Mayda qilib chiqarilgan va shuni ko'rib turganingizda kepaydan sepib beriladi. Bo'ldi, mana shu holatda. Bo'yi o'sib tursa bo'ldi bular, xudo xolasa. Bu yildan keyingi mana shunaqa holatga xudo xolasa semirtirib yetiltiramiz deyishyapti inshaalloh. Hozir bo'ylari gideta 1.10 1 metr atrofida. Eng oldi chiqsa 1.15 chiqadi mana kattasi. Mana 1 metr 1 metr 5. Nariga buni u chiqsa 1 metr chiqadi. Lekin ko'chati zo'r ekan mana shuni. Jonivor juda katta novos bular. Ayoqlari, arq ayoqlari yo'g'on ekan. Ikki mahalli rejimda mana shu holatda boqilyapti. Yangi o'rganadigan akalarimizga shu kichina ko'chat olsangiz o'sganiga qo'shadi. Ishtahasi zo'ridan, suyagi buzug'idan nima deydi yana? O'sadigan varianti yeydigandan tanlab, adashmasdan olsangiz inshaalloh yaxshi o'zgaradi. Uncha yem ham kerak emas, ularga somon beramiz. Bir kunda mana shu to'talasi yesa, ertalab kechqurun bo'lib bitta press yesa yeydi, bo'lmasa yemaydi. Bitta press yesa kerak. Mana shuni ko'chati zo'ragan yoqdi menga. O'ta katta navoz bo'ladi. Ana shu bitta tog'orachida beriladi. Bo'ldi. A bitta suv beriladi. Kecha mana suv beryapsizlarmi? Ikki mahal suv beryapsizlar-a? Uch mahal. Hozir yeb bo'lgandan keyin bitta berasizlar. A bitta berasizlar, keyin kechga, a? Kechga beriladi. Mana akalar. Xudo xolasa mana shu usulda boqilyapti. Yangi o'rganadigan akalarimizga. Mana ko'chat novos topib turib, masalan, qishi bilan chiqarib olsangiz, buni novoslarni oladigan mahalli o'zi hozir iyul avgust kelyaptimi sentyabrda oxiridan boshlanadi mahmolni tushadi sentyabr oktyabr noyabr hozir avgustda ham juda mol tashlaydi lekin bunaqa emas asosan o'zimizni jaydari xalqni qo'lida o'zimizni dehqonlar qo'lida turgan mollar narxi tushadi nimaga desangiz kontrakt to'lanadi uni ustiga maktabga kiyim kechak nima deydi o'quv qurollari olish kerak shuning uchun ozgina mol tashlaydi yana lekin manaqa shvedlar emas o'sha asosan o'zimizni mesni ichki bozordagi mollar narxini tushadi avgust oyida sentyabr maktab ochilgan o'qishlar boshlangungacha bo'lgan vaqt ichida o'zimizni bozorlardagi mesni mollar narxi tushadi narxi ozgina ko'pchilik sotadida oluvchidan ko'ra sotuvchini nimasi ko'proq bo'ladi shuni hisobiga tushadi keyin yana jiccha ko'tarilganday bo'ladi shu bilan keyin yana avgustda oxiri sentyabrda oxiri degani sentyabrda oxiri noyabr narxlar tushib ketadi uyni bitirib uyni ko'chib chiqishim kerak deydi moshina olaman deydi to'y qilish kerak uylanadi ko'pchilik sovuq tushmasdan to'y qilib olay deydi shuni hisobiga yana mol sotadiganlar soni ko'payadi ana o'shanda molni olsangiz xudo xohlasa arzonroq olasiz boshqa fasl nimalarga oyga qaraganda yaxshi mol olasiz unda salqin bo'ladi o'pkasi ketib qolmagan bo'ladi yozga qaraganda men nimam o'sha kuzda olingan mol yaxshi deb o'ylayman meni fikrimda endi bu kimga qanaqa salqinda mollarni yaxshisini tanlab salqin tushib qoladi yaxshisini ko'chati yaxshisini olsangiz mana shuni ham ko'chati zo'r ekan arqa oyoqlari yo'g'on ekan buni ham arqa oyoqlari zo'r ekan mana shuni ovozi ham mana sal suyagi buzuq ekan lekin sal ingichkaroq ekan munini ham arqa oyoqlari yaxshi ekan to'rt so'm ekan shved mana shu ham yaxshi ketadi lekin mananiki umuman boshqacha narsa ekan mana shuni ovoz gibridmi endi ollohu alam orqasi ham oldi ham yaxshi ekan mana shu usulda boqilyapti akalar ikki mahalli rejim xohlasangiz manaqa pichanlardan qirqib qo'yibdi uncha muncha pichanlarni berib tursangiz bo'laveradi topganingizni bersangiz bo'ldi qonni to'yib tursa bo'ldi lekin qonni to'ysa ham bo'lmagan o't bermash kerakda sal kaloriyasi bor kepaydi sal yaxshiroq ertalab 1 kilogramm kechga 1 kilogramm hech bo'lmasa yeb tursa eti ham yaxshi bo'ladi yaxshi tez o'sadi to'rtta boqishyapti ekan doim barakasini bersin mana shu usulda yemlanadi agar bularga jinni jinni kunjara ham berib tursangiz bo'ladi lekin
ösediğin de bu test temel olsa kendi mi bu kullandı da. Hadi cira uşa özünde meyyarı da öse vermeydi. Şunun için öte küçülü yiyen bilmezsen bana şu usulde bakılsın, şu usul yakışı usul bana şu. Bir kıl da semirip, bir kıl da öse ola. Batamam ösüp çibizu çekeyim de ki yiyemde küçük kuş etirse bula. Gev yok, Allah berekesini besin. Videomuz faydalı bugünümüzü like basıp, yakınlarına yönetip besler. Abone olmaya geldim, aşırıda bana kızıl patpisesi var, kolum taydı, aşırıda göreyim. Kızıl yok alış gereği, yok alsa abone olmayan olasın. Köpçülü abonelar bulmazsan göre yaptı. Grüppeler gibi padeli sakını kolla kuvvetle yaptı aslan. Balkanlarımızdan zor iken takiden ameliyat kılıp kılıçlayan tavsiye kılamam, açık. Takiden şabada yürüyordu. Bu tarafın teşiğini tepeden koyduk. Eğer bu tarafın teşiğini aç takiden bulsa, yürüde hava zor eğlenen. Arka tarafı açık iken, takiden kışı basılırken. Ahırımız latoksuman kılınken. Zor, ama zor kılınken. Sağ boylar, yaş günde görüşkünce.